O'zgidromet 17 noyabr kuni O'zbekistonda qor uyumlari yuzaga kelishidan ogohlantirdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet Qamchiq dovoni yo'lida yaxmollik va qor uyumlari yuzaga kelishi mumkinligi sababli ogohlantirish bilan chiqdi. Markaz ma'lumotlariga ko'ra, 17 noyabr kuni A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovoni hududida qor ko'rinishida yog'ingarchilik vaqti-vaqti bilan kuchli yog'ingarchilik bo'lishi mumkin, deyiladi xabarda.